Ular erkaklar uchun berilgan Allohning yerdagi omonatlaridir. Omonatga xiyonat qilinmaydi. Buyuk zot ular uchun himoyachi qilib, mu'min erkaklarni yaratib qo'ydi. Ular faqatgina o'zining himoyachisi uchungina halol bo'lsin. Faqat u uchungina ziynat bo'lsin. U uchungina go'zal bo'lsin deya Alloh ularga hijobni farz qildi. Mu'mina ayollar o'zlaridan o'zlari hijobga burkanganlari yo'q. Ularni o'z holiga qo'ying. Ular Robbisining buyrug'iga itoat qilmoqdalar xolos. Hijobga tegingan qo'llar qurisin. Mu'mina ayollarni xo'rlashib bu kun. Nohaq malomat toshin otdilar bu kun. Zolim ishlardan qalbim bo'lar xun. Alloh panoh bersin sizga ayollar. Ochiq yurishlikdan qilibsiz hayo. Har xil so'zlarga qilmangiz parvo. Sabr qiling. Sabr qiling bo'lar jannatul ma'vo. Hijobu jilbobda yurgan ayollar. Erlardan ayrilib yolg'izmiz demang. Kufrning ishi tez topar xotima. Sabrda bo'linglar. Sabrda bo'linglar misli Fatima. Alloh yaqin do'stdir biling ayollar. Haq rizosini ko'zlab qiling da'volar. Haq yo'ldan to'smasin sizni ig'volar. Har bir sinovlarga qilmang parvolar. Iymon va e'tiqodda bo'lgan ayollar. Bu kun sinovlarda toblanar iymonlar. Xursand bo'lib qarshilang qilmang ozorlar. Albatta yutib chiqar sabrli tomon. Sabrda mustahkam bo'lgan ayollar. Yuzingizda aks etar iymonning nuri. Bir kun bo'lursizlar jannatning xuri. Sizlar mu'min erkaklar qalbining duri, jannat malikasi bo'lgan ayollar. Wa azharti fi mahfilil anbiya فأضحى بمحرابك المنتهى وأصبحت سيدةً